Assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsiz. Agar kanalimda birinchi marta bo'lsangiz, videolarimni kuzatib borish uchun obuna bo'ling. Bugun sizga uy sharoitida buyrakni qanday qilib davolash mumkin? Shu haqda aytaman. Juda ko'pchilik bu haqda so'rashgandi. Buyrak kasalligida birinchi o'rinda shifokorga ko'ringan yaxshi. Agar siz musofirchilikda bo'lsangiz yoki ba'zi bir muammolarga ko'ra shifokorga ko'rina olmasangiz, undan keyin siz uy sharoitida o'zingiz davolanishingiz mumkin. Bu uchun biz uy sharoitida oddiy buyrak choyidan foydalanamiz. Bu choyni aptekalardan sotib olishingiz mumkin. Bu choyning nomini video ustida ko'rsatib qoldiraman. Bu choyni kuniga 2 martadan ichiladi. 150 g qaynagan suvga 1 paket choy solib damlanadi. 15 minut damlangandan keyin iliq holda ichiladi. Ovqatdan oldin kuniga 2 marta iste'mol qilamiz. Kurs davolanish 2 hafta. Buyrakdagi toshlarni tushiradi, tuzlarni chiqaradi, shamollashlarni davolaydi. Bundan tashqari siydik yo'llari shamollashi sistitga ham foydali. Bundan tashqari o't pufagidagi toshlarni ham tozalaydi, shamollashlarni davolaydi. Juda ham foydalari ko'p. Mana shunday uy sharoitida buyrak choyidan foydalanib, buyragimizni davolashimiz mumkin. Mana azizlar, bugun sizga buyrakni uy sharoitida qanday qilib davolash mumkin shu haqida ko'rsatib o'tdim. Izohlaringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Videoni shu yerda yakunlayman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.